Men yerde ishlaydiganlarning ahvollarini juda yaxshi tushunaman. Bobta aka, ishdan bo'shab ketaveraychi, u yog'i bir gap bo'lar. Hozir esa Domlani boshlab kelaman. Domlaning ismi Maxtum edi. U o'sha masjidga ichkilik ichib kirib bo'lmaydi degan Domla. Qoyil, shu bir og'iz gapi uning qamalib ketishiga sabab bo'ldi. Albatta, menga shunday deganing uchun qamalasan deyishmadi. Shartta Domlaning ishxonasiga 4 ta qog'oz tashlandi. Bo'ldi. Shu bilan Maxtum Domla quloqini ushlab ketdi. U ilgarilari birovlarni himoya qilar yoki shunga harakat qilardi. Oraga tushardi. Ba'zan uni hurmat qilganliklari sabab aybdorga yon bosishardi. Bu safar u o'zini o'zi himoya qila olmadi. Qozi yelkasini qisdi. Mening qo'limdan hech nima kelmaydi. Sizga hukm o'qimasam, o'zimni chapparasta qilib tashlashadi bular dedi. Kameraga kirgan Maxtum Domla salom berdi. O'tkir quchog'ini ochdi. Ular ko'rishdi. Karavotning ikki chekkasiga o'tirishdi. O'tkir choy uzatayotib, siz bilan ko'rishib, bir gaplashib olsam deb o'tirgandim. O'zingizni kelganingiz yaxshi bo'ldi dedi. Tinchlikmi aka? So'radi Maxtum Domla. Bunisini endi o'zingiz ajratib berasiz. Zarar kunandani yo'qotish kerak degandingiz bir safar. Ha, shunday. O'sha zarar kunanda odam bo'lsa-chi? Buni qozi hal qiladi, birodar. Vakolati bor odam hal qiladi. Sizda bormi shu vakolat? Yo'q. Nega? Chunki olmaganman. Chunki fatvoning yuki juda ham og'ir. Hech bo'lmaganda o'zimni himoya qilish huquqim bordir. Men aslida o'limdan qo'rqmayman. Boshqa narsadan qo'rqaman. Tayyor bo'lmasdan o'lib ketishdan. Borar joyim eng dahshatli jahannam bo'lishidan qo'rqaman. Men hozir ayni imtihonga tayyorlanayotgan paytim. Domla, siz bilasiz. Siz otingizga oldinroq qamchi bosgansiz. Men yurish, yugurish, intilish tugul yotib olganman. Shunchaki yotmaganman. Qora balchiqqa belanib yotganman. Ust boshimni tozalash o'rniga battar balchiqqa kirib boraverganman. Mana endi balchiqdan chiqib hamma yog'imni toza suvda yuvib tashlamoqchi bo'lib turgan bir paytimda kimdir kelib jonimni olmoqchi. Xudo ko'rsatmasin, shu holimda o'lsam, do'zaxning eng tubi meniki bo'lsa kerak. Men esa bunisiga rozi emasman. Yoki yana pora beraymi? Shu paytgacha amaldorlarga, zo'ravonlarga pora berib keldim. Endi tullak, o'g'ri, makkor, ilonning yog'ini yalagan pastlarga ham beraymi? Bu yana balchiqning ichiga kirish bilan barobar emasmi? Maxtum Domla bir og'iz so'z demay O'tkirning so'zlarini tingladi. Havas keldi. Hurmati oshdi. Aka, siz bir chelak suv bilan toza bo'lib ketishingiz mumkin. Ammo bizniki qiyin. Bizga yopishadigan kir juda yopishqoq bo'ladi. Uncha-muncha narsaga ketmaydi. Yana sinovlarga tayyor turing. Qanaqa sinov? Sizning yoningizga birov kelib, siz tanimaydigan odam birorta taklif aytdi. Taklifi sizga ma'qul keldi. Lekin siz baribir uni sinab ko'rasizmi va yoki aytganiga darrov ko'nib ketaverasizmi? To'g'ri yo'lga, haq yo'lga kirmoqchimisiz? Alloh sizning gapingiz rostmi, yolg'on ekanini sizdan yaxshi biladi. Ammo baribir sinab ko'radi. Bardoshingizdan ortig'ini bermaydi. O'tkir shu gaplarni eshitganidan keyin qult etkazib yutindi. Ko'zini yumdi. Ko'z oldida oilasidan ayrilgani, dastlab ushlab ketishganida solingan qiynoqlari o'tdi. "Men tayyorman", dedi va chuqur xursinish olgach so'radi. "O'zimni himoya qilishim mumkinmi, Domla?" "Kimdan?" "Odamdan." "Yoki odam sifat shaytondan?" "Har doim, lekin qasddan emas. Soxta himoyalanish bo'lib qolmasligi kerak. Agar joningiz xatarda bo'lsa..." "Rahmat. Shu gap kerak edi." Ularning suhbati yana ancha davom etdi. Domla ketganidan keyin esa O'tkir kitobni ochdi. U 2 kun mobaynida hamma narsani unutdi. Hatto ovqatlanish ham yodidan ko'tarilib ketaverdi. 3-chi kuni shanba edi. Uni tashqariga olib chiqishdi. Boshqalar bilan sayr qilishga. Ammo u hech kimga qo'shilmadi. Devorga suyangancha ko'zlarini yumib,
bugün ertalab yodlaganlarini ichida takrorlay boshladi. O'ziga o'zi va'da bergan. Bir kunda 4 ta oyat yodlayman va 30 sahifa o'qiyman deb. Uning yoniga kalamush bilan birga uning 5 ta sheriga yaqinlashib kela boshladi. O'tkir ularni ko'rmasdi. O'tkirning lablari tinimsiz qimirlab turardi. Shu bilan u xavf kelayotganini umuman sezmay qoldi. Qiltirib, ko'rinishidan murdaga o'xshaydigan, ko'zlari ichiga botib ketgan siroch nima desa, ikkala qo'lini ham ko'ksiga qo'yib labbay deb javob beradigan mahkumning qo'lida pichoq bor edi. O'tkir ko'zini ochdi. Yonida 3 kishini ko'rdi. Ularning kimligini ajratib olishga ulgurmasidan uning biqiniga pichoq sanchishdi. "Unda nega anavini yetaklab kelding?" deya sardor baqirib devor tomonni ko'rsatdi. "Kimni?" deb zo'ravon u ko'rsatgan tomonga qaragan edi. Sardor uning bolta tutgan qo'lini ushlab orqasiga qayirdi. Zo'ravon shu zahoti o'kirib yubordi. Sardor yanada qattiqroq qayirdi. Zo'ravon, "Sindirasan!" deya o'kirib yubordi. Shu zahoti zo'ravonning qo'llari orqasiga bog'landi. Sardor uni sudrab namunaning xonasiga olib kirdi va sochidan tutib orqasiga qayirdi-da, "Kimsan? Kimning odamisan?" deya so'radi. "Men shu yerni sotib olganman. Olganimga 1,5 yildan oshgan. Men chet elda edim. Kelsam mana va ahvol," dedi zo'ravon yig'lamoqdan beri bo'lib. "Qanaqasiga?" so'radi undan rangi tokiday oqargan namuna. "Qanaqasiga sotib olgan bo'lasiz? Men hamma hujjatlarni notarius orqali..." Namuna sardordan sal keyin kelib to'polonga guvoh bo'lgandi. U gapirishga ulgurmasidan sardor uning qo'lini orqasiga qayirgan edi. "Menda ham bor notariusda qilingan hujjatlar," dedi unga qarab qo'ygan zo'ravon. "Shunday ekan, kelib oldin gaplashmaysizmi? Nima gap so'zligini bilmaysizmi? Tikuv mashinalarini sindirishga balo bormidi?" dedi alamiga chidolmagan namuna. Qonim qaynab ketdi. "Ilgari ham juda ko'p nohaqliklarga duchor bo'lganman. Asablarim tamom bo'lgan. Menga qarang, agar sizda notariusda qilingan oldi-berdi bo'lsa, nega endi notarius menga yana hujjat qilib beradi? Qanday qilib?" dedi esi og'ib qolayotgan namuna. "Bilmayman. Balki bu yerning ilgargi egasi ikkovimizga ham sotgandir." "Yo'q, bo'lishi mumkin emas," deya namuna tezda telefonini oldida raqam terdi. "Assalomu alaykum, dada. Menga sizning huquqshunosingiz ko'rib bergan hujjatlar soxta deyishyapti. Joyimga yana ega chiqib turibdi." Juvon shu so'zlarni aytgach yig'lab yubordi. "Nima? Qanaqasiga yana egasi bo'larkan? Sen shu yoqda bo'lib tur. Hozir yetib boraman," deb otasi telefonni o'chirdi. Biroq otadan avval huquqshunos yetib keldi. Ungacha sardor zo'ravonning qo'llarini yechgan, ismi Kamol ekanini bilgan edi. "Qani hujjatlaringiz?" so'radi huquqshunos kelishi bilan. "Mashinada," javob berdi Kamol. "Yuring." Ular tashqariga chiqib ketishdi. Sardor ham birga bormoqchi edi, biroq namuna uning qo'lidan tutib qoldi. "Siz ketmang, shu yerda bo'lib turing." Unga hozir ishxonasini, binosini birov tortib olishi muhim emas edi. Hozir unga sardor kerak. Hozir va bundan keyin u uning yonida bo'lishi kerak. Mana shu narsa ko'proq muhim edi. Albatta, bunga bosh sabab pulning ko'pligi edi. Shu paytgacha pul haqida qayg'urmayotganida edi. Hali u buyumning qadriga yetadigan holga kelmagandi. Ayni paytda uni majaqlab tashlangan tikuv mashinalari ko'proq qiynardi. Bino esa, bino bir gap bo'lar. Bino bilan otasi, uning huquqshunosi shug'ullanadi. Tamom. Ular 1-2 daqiqa so'zsiz o'tirishdi. So'ng namuna ishchilarning ko'nglini xotirjam qilish kerakligini aytdi. "Shu yoqqa boraman," dedi. Huquqshunos Komil bilan birga qaytib keldi. Hujjatlarni birma-bir tekshirdi. Haqiqatan u ham sotib olgan ekan. Uning hamma hujjatlari to'g'ri edi. Shu zahoti notariusga qo'ng'iroq qildi. Biroq notarius uning qo'ng'irog'iga javob bermadi. Namunaning otasi yetib keldi. Nima gap, nima so'zligini surishtirdi. "Nima?
Hali menday odamni cho'chirib ketishdimi? Dedi g'azab bilan. Sening ko'zing qayoqda edi?